biz hammamiz yig'ilib mahalla tizimini tarkibiga kirdik. Bugun mahalla tizimini tinchligini Правительство и государство рассматривают махалю, скорее всего, как инструмент. Mahalla vazirligini tashkil etish to'g'risidagi qaror hukumat mahallani fuqarolar tashabbusi bilan chiqadigan platformadan ko'ra ko'proq politsiya davlati instrumenti deb ko'rayotganining yana bir ifodasidir. Mahalla fuqarolar yig'inlari tobora an'anaviy tarzda o'zlari ega bo'lgan salohiyatdan uzoqlashib, tepadagi hokimiyat organlarining ko'rsatmasini bajaradigan tuzilmaga aylanmoqda. Agar ular fuqarolar o'z-o'zini boshqarish organi bo'lsa, vazirlik darajasidagi yirik byurokratik tuzilma nima uchun kerak? Mahallalarni ta'bir joiz bo'lsa, davlatlashtirish va davlatning fuqarolar shaxsiy hayotining barcha jabhalariga faol aralashish jarayoni ancha avval boshlangan. Vazirlik tashkil etilishi esa bu jarayonning eng yuksak cho'qqisi bo'ldi. Bugun mahallalar hech bir ko'rinishda oddiy fuqarolar manfaatini himoya qilmaydi. Ular hokimiyat beradigan son-sanoqsiz topshiriqlarni bajaradi va fuqarolarga emas, balki mahalliy hokimiyatga hisob beradilar. Odamlar mahallani o'zlariga yordamchi deb emas, balki ularning shaxsiy hayotlari va mol-mulklari daxlsizligiga tahdid soladigan, siyosiy nazorat olib boradigan, ularning ustidan militsiya, prokuratura yoki xavfsizlik idoralariga chaqimchilik qiladigan organ sifatida ko'rishadi. Mahalla fuqarolar yig'ini raislari saylovini ham demokratik deb bo'lmaydi. Amalda mahalla raislari hokimlar tomonidan tayinlanadi. Shuning uchun mahallani fuqarolik jamiyatining bir ko'rinishi deb bo'lmaydi. Bu ma'nodagi an'anaviy mahalla allaqachon o'lgan va u formal jihatdan mavjud xolos. Haqiqatda esa siyosiy tuzumning irodasini hayotga tatbiq qiladigan bir organ xolos. Buni ham rahbariyat va ham mahalliy darajada yangi vazirlikka ko'pgina hollarda ichki ishlar va boshqa kuch tizimlaridan chiqqan kadrlar tayinlanayotganining o'zi ham aytib turibdi. O'tmishda repressiv apparatning bir qismi bo'lgan bu odamlar fuqarolik jamiyati bilan muloqot qilish tajribasiga ega emas. Ular faqat kuch ishlatish va nazorat qilish tajribasi bilan maqtanishi mumkin xolos. Men yangi vazirlikni O'zbekistonda haqiqiy fuqarolik jamiyatini yaratish yo'lida oldinga emas, balki orqaga qo'yilgan qadam deb bilaman. Граждан на местном уже уровне, на уровне махалли. 5-10% militsiyadan kelgan bo'lishi mumkin, huquq tartibot idoralaridan rahbarlar tayinlangan bo'lishi mumkin, lekin huquq tartibot idoralarining ichida ham arzugulik odamlar ko'p, prokuraturada ham bo'rilikdan, nima deydi, yana hali kalamushlikdan ancha uzoqdagi odamlar ham bor, xudoga shukur. Yaxshi odam qaysi kasbdan bo'lishdan qat'iy nazar, qobiliyatli odam, rahbarlikka to'g'ri keladigan odam bugun xalqimizning yukini, yangi O'zbekistonning yukini yelkasiga ortishdan toymaydigan, qo'rqmaydigan, charchamaydigan odam qaysi kasbdan bo'lishdan qat'iy nazar, uni kasbiga qarab baho bersak biz albatta ozroq yanglishamiz. Lekin umuman bu tizimlarni birlashgan tizim hech qachon ortiqchalik qilmaydi. Birlash. Menimcha bugungi hayot o'zi shuni oldinga surdi. Shu masalani o'zi kun tartibiga qo'ydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bugun respublika miqyosida, hatto aytish mumkin, to'la aytish mumkinki, mustaqillik yillarini eng to'g'ri tizimlaridan biriga biz bugun ega bo'ldik.